Yine oyog'ingga kiyib yur, zax o'tib ketadi. मेरी सांसों में तू है समाया मेरा जीवन तो है तेरा साथ Mana qacha kim o'lib qolsanga, mana qacha kim? Kim bu indiki bashara? Ota, men bu bilan Hindistonda ahd paymon qilganman. Bo'lajak keliningiz. O'ldi sharmanda. Ismi nima buni? Kamila Kayf. Katta tug'ilganmi bu? Manga qaragandini, oyoq yalang yurding indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz indamadim. Ismingni o'zgartirding indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur yo'qolsin uyimdan ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi de indamadim. Onang meni tark etdi de indamadim. Bir chin dil sindur qadrini qayerdan ham bilaysiz? Shevana o'yiniki-ku. होना प्यार है होना प्यार है हाँ तुमसे प्यार है ये तुमसे प्यार है हाँ? Kampir. Magnitli buraya ta'sir qilyapti bularga. Serios. Pyar hai, zindagi, shota hai. Ya rohat, kayfovat, maishat kim edi buning ismi? Kamila Kayf, ota. Kamila kim nima qilyapsan qizim? Kirlaringizni yuvayapti. Ya o'lsa kir yuvmay. Kampir bironasi deb bunga? Hay Kamila Kayf qizim, kirlaringni timsinda yuvgin. Buni gellari bor, kapsulalari bor. Kiyimlaringdan atirgul hidi keladi. Kiyimlarni toza yuvishini ham aytgin. Yumshoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. Narxi ham qimmat emas. Shunda yuvgin, zo'r yuvasa. Kamila Kayf nahi. Paxe. Paxe. Paxa deydimi? Ana sizga ko'pi. O, kofemi? Asta, hisob. Ay, buncha shirin. Bu uyimizda kofe yo'qdi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasining ichida ko'pidan damladim. Zo'r ekan, original ekan. Qotillar. Tinchlikmi kelin? Bu ko'zada otamni xoki bor edi. Qani? O'ldi.